Inter jamoasi asosi o'yinda g'alaba qozonishdi. Taassurotlarga bilan bo'lishsangiz. Assalomu alaykum hammaga. O'yin taassurotlarini nima deya olaman? O'yin zo'r bo'ldi, mana hamma ko'rdi. Xudoga shukr, rejamizdagi ish bo'ldi. Bo'ylar komandasiga rahmat, chiroyli o'yin qilib berishdi. O'zimni komandam bolalarni ham tabriklayman. Hammasi borini berib, zo'r o'ynashdi. Bo'ylar kuchli komanda. O'tgan sezonda chempionlari bilan o'ynadik. Komandamga rahmat, dastur o'yinni o'yin qilib berishdi. Omad keyingi o'yinda ham hammaga omad tilab qolaman. Rahmat sizlarga. Rahmat.